Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, Kia Carnival 2021-yil. Xo'p, 162 ming пробег da. 9 talik. Скорость lari shaybalidan. Auto hold. Xullas, hamma optioni bor. Head up display yo'q, люк yo'q, qolgan narsasi bor inshaalloh. Eshiklari ham электронный. Ko'rishinglar mumkin. To'qqiztaligi bu. Mashinamiz Teguda. Bemalol kelib ko'rishinglar mumkin. Mashinamizni narxi, xo'p, 21 million, ozgina kami bor. Dollarga shu 14 ming qancha ham dollar bo'ladi. Inshaalloh, do'stlar, kelib bemalol ko'rishinglar mumkin. Hech qayerda hech qanaqa aybi yo'q. Urilmagan, avariya bo'lmagan. Hamma detali o'ziniki. Просто мойка qilinmagan. Dastlab yomg'ir yoqqan, yomg'irdan keyin kelib bemalol ko'rishinglar mumkin. 162 ming пробег da. Yilini aytib o'tdim, 2021. Kelib bemalol ko'rishinglar mumkin. Narxini ozroq kelishtirib beramiz. Eksportga ham bemalol qayerga desanglar chiqarib beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.